Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум, туугандар. Сиздер менен мен, Руслан Сейитказиев. Туугандар, биз азыркы учурда Баткен облусунун Лейлек району, Разаков шаарындагы мал базарында жүрөбүз. Бүгүнкү число боюнча 4-декабрь 2025-жыл, туугандар. Биз Разаков шаарында койлордун, жылкылардын, уйлардын колубуздан келишинче бааларын билип беришке аракет кылалы. Каналыбыздан алыстабай, ага лайктардан басып туруңуздар, туугандар, комментарийге жаза кетиңиздер. Кийинки базар эмнелерди тарталы. Туугандар, бүгүн эрте келгенбиз, туугандар. Бир аз үнүбүз бүтүп атат, туугандар. Бир аз сасык тумоо, грипп болуп калыппыз. Лайктардан бастыра бересиздер, туугандар. Колубуздан келишинче бааларын билип беришке аракет кылалы. Оптомго канча миңден? 18 миңден берем. 18 миңден берем дейт. Канча баш бар? 26та. 26 баш бар экен, туугандар. 18 миңден берем дейт, туугандар. Жалаң кочкорлор. Номерлерди айт. 777. 777. 20. 20. 19 99. 19 99, туугандар. Мына кандай жакшы дагы, уруктукка дагы бага турган кооз кочкорлор дагы бар арасында, туугандар. 18 миңден оптомго. 26 баш дедиң, а? 26 баш, туугандар. Так, эчкилер жактабыз, туугандар. Эчкилер канчадан болду, ака? Эчки ана кал эне бала 11 болду. Аха, эне бала экөөчү, туттар? 8ден болду. 8000ден, 16 000, туугандар. Боозбу же кысырбы? Билбейм оны. Биле албайсыз, а? Улактарчы? Тартып койсоң. Жаңы жылга карата улактардын ценасы негизи постоянно көтөрүлүп кетчү беле. 4000, 5000 дейт, туугандар. Мына каралары канча? Катарактары, каралары 14 000 соода болуп атат. Колун кармай берин, тартпайм сизди. 14 000 соода болуп атат, туугандар. Мына бербей атат. Канчага алдыңыз? 10 миңге алдым дейт, туугандар. 20 миң. 20 миңден, а? Боозбу? Жок. Канча болду? 10. Такабы, эсепкеби? Така, туугандар, 10 000 дейт. Берген жоксуң. Ке, конгон кой. Туугандар, мына ургач козулар келген экен. Мына ургач козулар. Эме. 20 миңден соода болупту, туугандар. Оптомго. Болду, ака. Канчадан сатылдыбы? Но сол канчага чыкты? 8 тиш. Канчага? 21ге сурап атам. 21ге. Маркы этсемиз 25ке. Коз канча болду? 15. 15. Кара койду канчадан? Кара кой. Кара кой. Кара кой 18 миң. Кара кой 18 миң. 22 500 болгонсуңбу? Болду дейт анда. 22 500гө берген жокмун дейт. Колдор канчадан болду, тууган? Колдор канчадан болду? 65 болду төртөө. Төртөө 65, а? Төртөө 65 миң соода болду дейт, туугандар. Кайла канчадан болду? 72 миң болду. Төртөө, а? Төртөө 72 миң соода болду дейт, туугандар. Төртөөсү 72ге. Мына, алысактан боозбу? Бооз дейт, туугандар. Төрт кой. Колдор канчадан болду? Жакшысыз? Өтсүз, Александр? 20 болду, 20. Бердиңизби? Кочкорду ортодогун 20 миңге саттым дейт, туугандар. Буларчы? 19, 18 соода болуп атат дейт, туугандар. Козулар. Канчадан болду? Экөө, а? Экөө 22 500 болду дейт, туугандар. Кочкорлор канчадан болду? 18ден болду. Үчөө, а? Үчөө 18 миң соода болду, берген жокмун дейт. Кой канча болду, ака? 20ден. 20 соода болду, а? Кысырбы? Кысыр кой дейт, 20 миң соода болду дейт. 23кө берген жокмун дейт. Боозбу? Кысыр, а? Канчадан болду буларыңыз? Кочкорлоруңуз? Экөө 48. Экөө 48 миң соода болду дейт. Колдор канчадан болуп атат? 20ден. 20дан, а? 20 миңден соода болуп атат дейт, туугандар. Коз кочкорлор. Берген жокмун дейт. Кочкорлор канчадан болуп атат? 79. 79, а, үчөөсү. Үчөөсү 79 миң соода болду дейт. Алтоонун 12ден сурап жатат. Алтоонун 12 миңден, а? Үчөө эркек, үчөө ургач. Үчөө эркек, үчөө ургач дейт. 12 миңден соода болду, берген жокмун дейт, туугандар. Алты козуну. Кичинеден сырткары, а? Мына кичинеден сырткары. Үчөө, үчөө. 22ден болду койлор. Койлор, а? Аха. Козучу? Козу 16,5. Козу 16,5. Ургачы? Жеңиш пуштубу? Улактар канчадан? 5000ден. Камычы? Камы тур мага терасында жатат. Я, боло турган жер, а? Боло турган жери сол. Койлор канча болду экен? 25. 25, а? 81. Алдыңыз буларды? Жок, сатылат. Канчадан булар? Кайсы бири? Базар кырган жери кайсысы? 13,5, 15,5дан болду. Үчөө 15 500дөн, 13 500 соода болду дейт, туугандар. 14 300дөн оптомго соода болду дейт, туугандар. Кечинде. 18ден болду. 17ден. 17ден оптомго соода болду, берген жокмун дейт, туугандар. Кочкорлоруңуз канчадан болду, ака? Кочкорбу же сол койлорбу? Кычмалар, а? Канчадан болду? 26. 26 миңден соода болду дейт, туугандар. Үчөөбү? Сейит казы. Оптомго, а? Оптомго 130 миң. Оптомго 130 миң соода болду дейт, туугандар. Берген жокмун дейт. 22 миңден алдык дейт, туугандар. Кочкорлор 22 миңден. Туугандар, биз уйлар жакка өтүп баратабыз. Койлорду колубуздан келишинче видеого тарттык. Так. Тууган, мына кунабажын канча болду? Мына кунабажын. 48. 48. Новасчы? А? 47. 47, 48, а? 47 миң 48. Кунабажын 48 миң, кунабаз 47 миң соода болду дейт, туугандар. Арт жагынан көргө тартып коеюн. 70 миң соода болду дейт, туугандар, новаз. 70 миң. Новаз канча болду, тууган? 60 миң. 60. 60 миң соода болду дейт. Берген жокмун дейт 60ка. Төрпө канча болду, тууган? Өзүң тас, өзүң. 45. 45 миңге берген жокмун дейт новаз. Не болду? Кунажын канча болду? Тууган, кунажын канча болду? 57. Экранга баталып 57. 57 миңге берген жокмун дейт. Тууган, новаздар канчадан болду? Кунажынбы? Өгүздөрбү? Канчадан болду? 128 миң. Экөө, а? 128 миң соода болду дейт экөө. Мына алысыга тартып коеюн. Экөө 128 миң. Торпоктор канчадан болду, тууган? Торпоктор канчадан болду? Булар 35тен. 35тен 70, а? 35тен 70 миң соода болду дейт, туугандар, экөө. Мунажын, а? Эне бала канча болду? 110 кылды. А? 110 кылды, эркек баласы. Мынау баласы эркек экен. 110 миң соода кылды дейт. Бул кунажын канча болду? 52 миң болду дейт. Так. Торпок канча болду? 5ке кетти. Сатылды, а? 45 миңге сатылыптыр, туугандар. Жаш торпок канча? 22 болду кичине. Кичинеси 22. 47 болду. Экөө 45тен, наркы 47 болду, а? Мунажындар, а? Мунажындар. Ургач экен, туугандар. 27 миң соода болду. Берген жокмун дейт. Мунажын канча болду? 55. 55 миң соода болду дейт. 55 миң. Тууган, мунажын канча болду? Бул 72. 72, а? Богозбу? Же билинбейби? Билбейбиз, бада жүргөн мал. Жайытта жүргөн дейт. 72 миң соода болду дейт. Мунусучу, эне бала? 124 болду. Канча? 124. 124 миң соода болду дейт. Канчанчы баласы? Баласы ургачы. Баласы ургачы. Канчанчы баласы? Билбесем, бу бирөөдүкү. А, пока бирөөдүкү, а? 42 миңге соода болду, туугандар, кунажын. 42 миңге. Наркы экөө канчадан болду? Наркы экөө. Баары 42ден болду. А, үчөө, а? 42 миңден соода болду, туугандар. 42 миң үчөөсү. Канча болду? 86. 86. Берген жоксуз, а? 86 миңге берген жокмун дейт. Кунажын канча болду? 39, а? Булчу? 41 болду. 41. Богоз, кысыр? Кысыр. Кысыр да, кунажын да. Эне бала 130 миң соода болду дейт. Баласы эмне, ургачыбы? Ургачы. Баласы ургач экен. Канчанчы баласы? Бешинчи болот экен, туугандар. Буларчы? 82 болду мунусу. Новаз. Наркысы 60 болду. Наркысы 60 болду. Новаз 82 миң болду. Новаз. Торпоктор канчадан болду? Торпоктор канчадан болду? Аша. Кичинеси экөө. Экөөнүн мунун бул 65 болду. Наркысы 40 болду. 65 миң соода болду, наркысы кичинекей 40 миң соода болду туугандар. Өзү канча болду экен? 61 болду туугандар. 61 миң. Канча соода кылдыңыз? Канча соода кылдыңыз? 62 миң. 62 миң соода болду туугандар бул жерде 62 миңге. Бергиси өзү эле, өспүрүм экен туугандар. Өспүрүм 85 миң соода болду, берген жок дейт туугандар. Наркысычы? Ала. Аланы билбейм дейт. Канча болду? А? 90 канча алдың? 43,5 болду. 43 500 соода болупту туугандар. 124 миң соода болду. Биринчи баласы окшойт, а? Баласы эркек экен. 16 миң. 116 миң. Баласы ургачы? Ургачы баласы. Баласы ургач экен. Канчанчы баласы? Үчүнчү. Үчүнчү баласы экен туугандар. 207 миң болду. Үч, төртөө, а? Төртөө 207 миң соода болду дейт туугандар. Төртөө эне балалар. 93 миң соода болду экен туугандар. Дооз кысымын билбейм дейт. 93 миң. Экөө 156 миң соода болгон дейт. Бул эне балабы? Эне бала экен. Канчанчы баласы? Канчанчы баласы? Сүтү жок, сүтү жок. Сүтү жок дейт туугандар. Эми чыгып атат. Бабол деген. Бабол. 75. А? 89. Кан 89 дейт. Мунусучу? 86. Бооз кысыры анык эмес, а? Кысыра? Кысыр дейт. 80 четкий болду. Береке. 80 миң соода болду туугандар. 80 миң. Мына эртең менен 83кө берген жок элем дейт туугандар. Эртең менен. Пока саат эми эле 9дан 20 мүнөт өттү туугандар. Өспүрүм. 83. 83 миң соода болду туугандар. Өспүрүм жакшы кулак жан экен. 83кө соода болду, берген жокмун дейт. Мамалак туугандар, мамалак. Мамалак канча болду? Мамалак канчага соода кылдыңыз, эй? 17 миң десем бербейт. 17 миң, 17 миңге мамалак. 18 миңге чыкты туугандар, мамалак. 18 миңге чыкты. 165 миң соода болду, берген жокмун дейт туугандар. 218 миң соода болуптур туугандар. Берген жок экен 218ге. 160 миңден туугандар. Кеми болот дейт. Бир адамдык экен. 160 миңден. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19, 20 төгөрөк экен туугандар. 160 миңден дейт. Пока соода болду экен. Туугандар мына 185 миңден түшүп берди да туугандар экөөсүнө. 185 миңден. Экөөсүнө. 185ке чыкты туугандар. Ne kadar ver şunu barakasını. Barakasını ver. 157ге берген жокпуз дейт туугандар. 157ге. Ya ne kadar şunu barakasını ver. Пока бере элек туугандар дагы деле 185 миңден соода болуп атат экөөсү. Бар баракада. Bulat baraka ver. Bulat. 86га чыкты туугандар. 86 миңге. Мына бул жакта соода болуп атат. Ver. 86дан аласың болду. Расыңбы? 86 миң. Болот. Содасы келгенде ат бар баракада мына. Болот, содасы келди, ушул берген. 362 миң туугандар. 86 миңден. 186 миңден туугандар. 44 миң, 45 миң соода болуп атат дейт туугандар. Кулундар. 44 миң, 45 миң. Канча болду тууган бул? Канча болду соода? Канча дедиңиз? 50 деп атат. 50 деп экен. Эркек, а? Эркекпи? Эркек тайкылдар. 50 миң кеми бар дейт. 50 миң. Бул кеми бар экен онун. 50 миң. Ыргач экен туугандар. Байтал экен. 50 миң кеми бар дейт. Мунун ценасын билбейсизби? Ээси жок дейт. Туугандар, мына кулун 39 миңге сатылды. Кечки кулун экен. 5ке кетти. 4төн 5ке чыгып атат дейт, туугандар. 160 миңге сатылыптыр, туугандар. Мына 150 миңге сатылыптыр. Онда мына Разаков шаарынын колунан келишинче бааларын билип беришке аракет кылдык. Каналыбыздан алыстабай, лайктардан басып туруңуздар, туугандар. Туугандар, мындай жакшылап көргөзүп кетейин. 430дан сатылыптыр туугандар. Биринчи орун беде чөп аралаш дейт, туугандар. 430дан алып тур акабызчы. Беде ука деп өзү сурасаңыз. Саман канча, саман? Саман 390 экен, туугандар. Эспарсетчи? 480. Беден качан берип атасыз? Качан берип атасыз? 500. 500дөн дейт, туугандар. Беде. Саман. Канчадан сатылды? Канчадан сатылды? 380ден сатылды дейт, туугандар. Чөптөр.